Assalomu alaykum, hurmatli gul shaydolari. Mana bizni Bag'dodimiz bozori boshlandi. Yer gullardan boshlaymiz. Bu gullarimizni 2000 dan beryapmiz. Chaqimchilar nechi pul? Bular 20 000. 20 000 dan chaqimchilarimiz. Bularchi, Dilovar? Bular ham shunaqa beryapti. Bulardan 20 000 dan beramiz. Nimalarchi? 2,5. Shapronlarimiz 2,5 ming. 2,5 mingdan. Chinni Chinnigullarimiz gullar 1,5 ming. 1,5 mingmi? 1,5 mingdan. Olov gulim 2 ming. Hamma turidan bor. Mana bu o'ris gullarimiz 2,5 mingdan, mana oqi ham. Shafronlarimiz mana 2,5 mingdan. Oliy gullarimiz 2,5 mingdan. Bularimiz 3000 dan mana. Ag'da turibdilar. Bularimiz ko'p yillik, yilda o'zi chiqaveradi. 2000 dan, ko'p olganga 1,5 ming qilib beryapmiz. Ajoyib chiroyli gullarimiz. Bularimiz 15 000 dan. Oqlari juda chiroyli. Tuvaklarimiz turidan bor. Bu razmerlarimizni 35-40 mingdan qilib beryapmiz. Mana oddiy gullarimiz, tuvaklarimiz 5000 dan. Mana ularimiz 15 mingligi. Mana bu razmerlari 10 mingligi. Mana bu kichkinalari 2000 dan. Bulari 5000 dan. Mana ikki qavatli tuvaklarimiz 35 mingdan. Holat o'ta chiroyli. Bu razmerimiz 60 mingligi. Bularimiz 25 mingdan. Bu ham ikki qavatli. Bular qanchadan? Ular 10 mingdan. Mana tuproqlarimiz, o'g'itlarimiz Xitoy gullari uchun. Bitta bering shundan qil. Hozir jamondan berib yuborib turing. Uchta. Dorilarimiz bor. O'stiruvchi, yashnatuvchi, mana o'g'itli. Mana ular baklarni yashnatib o'stiradi. Yantarni bulardan ildizlarni rivojlantirib o'stiradi. Manipulyatsiyalarimiz mana. Dorilarimiz hamma turidan bor. Mana gullatuvchi, unisar bularimiz hamma gulga tushaveradi. Mana bunimiz ozuqa, o'ta kuchli ozuqalarimiz. Bularimiz 50 mingdan beryapmiz. Guldimdek rivojlantirish qaysi endi? Gullar rivojlantirgan mana bular zo'r. Mana bu. Mana shularimiz. Mana ular qanchadan? Bular 5000 dan. Paprikning gulimiz. Bularni 70 ming qilib beryapmiz. Bularni 80 ming qilib beryapmiz. Agronomiya gullarimiz ham 80 mingdan mana. Bu gullarimizni 70 mingdan qilib beryapmiz. Dekabrist gullarimiz 70 mingdan. Paprikniklarimiz 100 mingdan. Kamila gullarimiz bularimizni 200 mingdan qilib beryapmiz. Shamshotlarimiz o'ta chiroyli. Bularni 80 mingdan qilib beryapmiz. Ayol baxti gulimiz 50 mingdan bular. Mana o'ta go'zal, o'ta chiroyli. 40 mingdan bular. Qora shahzoda o'ta katta, chiroyli 100 mingdan. Bu palmalarimizni 40 mingdan qilib beryapmiz. Katta razmerlarimizni 65-70 mingdan qilib beryapmiz. Наоборот, sizga foydasi ko'proq. Mana bu ko'p yillik yer gullarimiz o'ta chiroyli. Almardan necha pul beryapsiz buni? 2000 so'm. 2000 so'mdan mana. Mana bunimiz ham ko'p yillik mana. 2000 so'mdan. Palmalarimiz zinni yozin qishin hovlida turadigan. Xudoyorxon, mana necha pul? 60, kattalari 70 mingdan. Mana ulari 60 mingdan. Kesalarni kelishtirib beramiz. Gullarimizni. Bular nechi puldan beryapsiz, opa? 20 mingdan. Bundan juda ko'p ekan mana opamizda. Bejamin gullarimiz. Hozir opamiz savdo qilyapti, narxlarni keyin so'raymiz. Gitaralarimiz bor. Gitaralar nechi puldan? Gitaralar 40 ming. 40 mingdan mana. Manzara. Shiferalar Shiflera 30 mingdan. Kamilamiz 200 ming. 200 o'tib beraman. Kelishtirib beramiz kelsalaring. Qora shahzodalarimiz o'ta chiroyli. Bularchi, qora shahzodalar? 40 mingdan mana, tanlab olasizlar. Jo'natib yuboryapsizmi? Antiumlarimiz mana 100 mingdan, o'ta chiroyli. Eran gullarimiz. Buni nomini ko'pchilik biladi. Osongina sizlarga geran deyapman. Nechi puldan beryapsiz bularni? 20 mingdan. Hammasi, ha? Mana bular hammi? Monolari 25 ming. 25 mingdan bular. Ha, mono siklamenlar ham 25 ming. Mana. O'ta go'zal. Buchi? 10 mingga to'rtta. 10 mingga to'rtta ekan. Mana pepomera. Buchi? Pepiroma 10 ming. 10 mingdan. Begonya kattasi. Begonyalar 20 20 ming. Mola 15 ming, 10 ming, 10 ming. 15 mingdan bular. Bunisi 10 mingdan. Kalonxo'ya. Mana bu nimasi? Hali kandiki. Tovshanikimi? Ha. Nechi puldan beryapsiz buni? 10 mingga ikkita kattasi, kichikroqlar uchta. Demak, donasi 5 mingdan. Zo'r. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.